Senga ko'rsataman, senga ko'rsataman narxlarni. Yurma, aka, yur. 55 ming so'm. 55 ming so'm buni. Yurma, aka. Buni 60 ming so'm bo'ladi, tushundingmi? Buni 60 ming so'm. Ko'r mana. Ha, buni 98 ming bo'ladi. Mana 98 ming bo'ladi. Tushundingmi? 98. Bu aka, insofingiz bormi? Yosh bolani nima uryapsiz? E, bu yosh bola emas bu. Ho'kiz bu, ho'kiz. Ho'kiz bu. Aka, ishingiz bo'lsa, qiynamasdan aka haydab yuboring. Jiyanim bu, oyoq qo'lim baylangan, haydolmayman. Bu aka, uradigan nima ish qildi o'zi aka? E, mana nech pul, mana nech pul mana bu? 98 ming so'm aka. 98 ming emas bu, 98 ming emas. 9800 so'm deb o'qiyapti bu. Shunga shunchami aka? E, 9800 desa mayli. Склад imdagi bor narsani 9800 dan sotib yuboribdi оптом ga. 9800 dan olibdi. Ularni urish kerak bu. Uka, bor nechi pul mana? 9800 so'm. 9800. 20 ta berib yuboring mana shundan uka. 9800. Seni PUBG'ing meni yedi. Pedro, Pedro.